Dasturimiz davom etadi. Joriy yilning 20-may kuni poytaxtimizda yangi avlod tashabbuslari va barqaror taraqqiyot mavzusidagi Respublika ilmiy-amaliy konferensiyasi bo'lib o'tdi. Tafsilotlar muxbirimiz lavhasida. Bugungi kunda ijtimoiy innovatsiyalar, raqamli texnologiyalar, yashil iqtisodiyot va yoshlar faolligi barqaror taraqqiyotning asosiy yo'nalishlaridan biri sifatida ko'rilmoqda. Jamiyat hayotida yoshlarga xos yangicha fikrlash, tashabbus ko'rsatish va ijodkorlikni qo'llab-quvvatlash dolzarb masalaga aylangan. Konferensiyaning asosiy maqsadi yoshlar orasida innovatsion, ijtimoiy va raqamli tashabbuslarni ilgari surish, bilim va tajriba almashish uchun ochiq maydon yaratish, deydi tadbir tashkilotchisi. Bugungi konferensiya yangi avlod tashabbuslari va barqaror taraqqiyot mavzusiga bag'ishlangan bo'lib, o'ziga xos va yuqori ahamiyatga ega. Sababi bugungi tadbir yoshlar bilan bog'liq bo'lgan eng zamonaviy mavzularga bag'ishlandi. Ya'ni yoshlarda ijtimoiy innovatsion fikrlashni oshirish, kreativ fikrlashni rivojlantirish, yashil iqtisodiyot va ekologiya sohasida yoshlar faolligini oshirish, raqamlashtirish va media sohasida yoshlardagi ilmiy savodxonligini oshirish kabi eng zamonaviy mavzularga bag'ishlandi. Tadbirda respublikamizning turli hududlardan tashrif buyurgan 400 ga yaqin talabalar o'zlarining maqola va tezislari bilan ishtirok etishdi. Talaba festni o'tkazilishi biz yoshlar uchun katta imkoniyat bo'ldi. Oldinga harakat qilishimizga undovchi bir turtki bo'ldi desak adashmagan bo'laman. Shu bilan birgalikda maqola yozayotgan paytda ko'plab izlanishlar oldik va o'qituvchilarimiz tomonidan berilgan tavsiyalarni amalda sinab ko'rishni ko'rib o'tdik. Yoshlarga oid davlat siyosatining ustuvor yo'nalishlari doirasida innovatsion, ijtimoiy va raqamli tashabbuslarni targ'ib qilish, yosh olimlar, tadqiqotchilar va siyosat ishlab chiqaruvchilar o'rtasida o'zaro bilim va tajriba almashinuvini yo'lga qo'yishdan iborat. Rahbar kadrlar, ya'ni yoshlarni rahbar kadrlar sifatida tayyorlash, qayta tayyorlash, ularning muntazam malakasini oshirish, ularni xorijda tayyorlash va bugungi kunda asosan yoshlar uchun qanday imkoniyatlar yaratib beryapti davlatimizda, shu kabi masalalar muhokama qilinyapti. Shu o'rinda bugungi kunda tashkil etilgan ushbu konferensiya doirasida 400 dan ortiq ilmiy maqola va tezislar kelib chiqdi. Bu tezislarda asosan yoshlar tomonidan, aynan talabalarimiz, o'quvchilarimiz va aynan yosh kadrlar tomonidan taklif etilayotgan takliflar aynan bugungi kunda yashil iqtisodiyot, atrof muhitni asrash va bugungi kunda raqamli texnologiyalarni aynan yoshlarni qo'llab-quvvatlash va ularni rivojlantirish uchun qanday yangi kasblarni joriy etish bo'yicha ko'plab imkoniyatlarni va takliflarni ilgari surishyapti. Tadbir yakunida faol ishtirok etganlar sertifikatlar bilan taqdirlandi. O'tkazilgan konferensiya yoshlarning fikr almashinuvi, g'oya va tashabbuslarni ilgari surish uchun muhim maydon bo'ldi. Ular jamiyat taraqqiyotiga hissa qo'shishga tayyor ekanligini yana bir bora ko'rsatdi. Diyora G'aniyeva, Azimjon Qahramonov, Abbos O'tbosarov, Zamon informatsion dasturi uchun.